Avstriya politsiyasi poytaxt Venada 4 kishining umriga zomin bo'lgan qator qurolli hujumlardan so'ng kamida bitta gumonlanuvchini qidirmoqda. Dushanba kuni kechqurun qurolli shaxslar shahar markazidagi 6 turli joyda o'q uzganlardan keyin yana 17 kishi yaralangan. Ba'zilarining jarohatlari og'ir. Yaradorlarning 7 nafari hayot uchun xavfli bo'lgan jarohatlar olgan deya xabar bermoqda Avstriya ommaviy axborot vositalari. Rasmiylarga ko'ra, bir hujumchini politsiya otib o'ldirgan. Politsiyaning ta'kidlashicha, hodisa Zaytenshtetten Gasse yahudiylar ibodatxonasi yaqinida soat kechki 8 da og'ir qurollangan kishi kafe va restoranlar tashqarisidagi odamlarga o'q uzishi bilan boshlangan. Maxsus kuchlar zobitlari tezda voqea joyiga yetib kelishgan. Bir zobit hujumchi o'qidan yaralangan. So'ng avtomat, to'pponcha va mashete qilichi bilan qurollangan hujumchi otib o'ldirilgan. Ichki ishlar vaziri Karl Nehammer politsiya tomonidan o'ldirilgan hujumchini islomiy terrorchi deya ta'rifladi. Keyinchalik u APA axborot agentligiga 20 yoshli qurolli yigit o'tgan yili dekabr oyida Islomiy davlat jangari guruhi IShIDga qo'shilish uchun Suriyaga borishga uringani ortidan sudlanganidan 8 oy o'tgach qamoqdan erta ozod qilinganligini aytdi. Uning uyida tintuv o'tkazilgan va video materiallar musodara qilingan, dedi vazir. Politsiya Twitterda yozishicha u soxta portlovchi kamarni taqib olgan bo'lgan. Yaqin atrofdagi 15 ta uyni tintuv qilish paytida bir necha hibslar amalga oshirildi. Shuningdek, ikki gumondor Venaning g'arbiy qismida joylashgan St. Polten shahrida hibsga olingan. Venadagi otishma islomiy radikal deya ta'riflangan hujumchilarning Fransiyadagi qator hujumlaridan so'ng sodir bo'lyapti. Avvalroq ichki ishlar vaziri kamida bitta og'ir qurollangan va xavfli hujumchining hanuzgacha ozodlikda ekanligiga ishonishini aytgan edi. Rasmiylarning so'zlariga ko'ra, bir emas, 4 hujumchi hali qochib yurgan bo'lishi mumkin. Kansler Sebastian Kurz bu hujum ortida bizning turmush tarzimizga, demokratiyamizga nafrat turibdi, dedi. Otishmada halok bo'lganlarning ikkisi ayol, ikkisi erkak. Xabarlarga ko'ra, ayollardan biri ofitsiant bo'lib ishlayotgan edi. Ikkinchi ayol jarohatlaridan tunda kasalxonada vafot etgan. Qurbonlar shahar markazida Vena markaziy sinagoga yaqinidagi odamlarga gavjum, bar va restoranlarda bo'lishgan, ammo sinagog nishonga olinganmi yoki yo'qmi hali aniq emas. Janob Nehammer odamlarga Vena markaziga yaqinlashmaslikni maslahat berdi. Chunki politsiya ba'zi ko'chalarni o'rab olib, qo'shimcha kuchlarni safarbar qilgan. Ota-onalarga agar imkoni bo'lsa, seshanba kuni bolalarini uyda saqlashlari kerakligi aytildi. Hujum Avstriyada koronavirusning ko'payib borayotgan holatlarini to'xtatish uchun yangi milliy cheklovlarni joriy qilishdan bir necha soat oldin sodir bo'ldi. Ko'p odamlar yarim tunda kuchga kiradigan komendantlik soati oldidan restoran va barlarga chiqishgandi.